Assalomu alaykum, Balans Metal obunachilari. Bugun bizda 60 dan 76 gacha suriladigan universal kultivatsiyalarimiz qo'sh qatorga ham tushaveradi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Hurmatli fermerlar, traktorchi akalar, bu videoni bir-birlarimizga jo'natib qo'yamiz. Kimgadir manfaatli bo'ladi. Albatta layk bosib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Negativchilar, sizlar ham yozaveringlar. Sizlarniki ham bizga foyda bo'ladi. Buni qanaqangi texnikalar tortadi deganlarga, 28 traktordan to kattalargacha tortaveradi. Adresimiz Qo'qon shahar. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha barcha hududlarimizga доставка xizmatlarimiz mavjud, albatta kelishilgan holda. Bizni Instagram tarmoqlarimizga, Balans Metal platformamizga obuna bo'lib qo'yinglar. Profilimizga. Bizda bunaqangi manfaatli videolardan hali ko'p chiqadi. Bizda наличный da sotuvda mavjud. Boshqalarga o'xshab 15 kun, 20 kunda yasab beramiz demaymiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Rahmat hammaga. Mana shu nomerlar bizni telefon raqamlarimiz.